Hürmetli Musa Canım da şu adır reis merhum Maksum Hacım kam tilgalep öttü. Elbette bu marif cemiyeti, marif hareketi merhum Maksum Hacım kamniki teşebbüsü bilen en baştan tatı birinci kademni beş bilen etrafı nurgun kişilerini toplap silerek başlanğan bir kadem bilgen ki haleti keldi emdi. Sizce şu marif cemiyeti merhum Abdülhakim Han, Maksum Hacım kam sızgan yoldu. Men vatamdı ya ki vefat edin kim biraz çekiniş var mı? Bundan keyinki siyaset qaysi şekilde mağdu? Ya ki yol tutmakçı siz değil. Elbette aldırılan ustazımız, liderimiz merhum Maksum Hacım hakkımızga Allah'tan rahmet dileyme, yatkan yer cennette olsun. Amin. Elbette bizge şu hareketine başlagan vaxtıda özününki nurgun planlarını bizge deytti. Bazı planlarını aşkarlagan olsun, bazı planlarını aşkarlamagan halette perde arkasından elip namaşına arzu kılıp da bizim o bazı avallar mesela verip görüştük boğan. O vaktiyle hazırlık vaktini seyiştirsak hem de o icabi taraftan temsilliklerime var. Taraftan yana artıkçılık ve temsilliklerime bulavatıdı. Bunu biz tüzüş için teriştok deyin ki bulıp ahirki yıllarda işler gerçek yaxşı ketayotgandek görünse mi? Emniyette başkalar oylagandek yoki Maksum Hacım kamniki tutgan yollardan biraz tiyilip ketgandek avvalla yüz bergen edi. Keyinçe bunu inşallah bundan keyin biz bunu yaxşı oňşap düzeltip mamız dep qarayman. Ona tashkilotga kirishine gerek yok. Çünkü talaş tartış bu sebep bulduğum bir mesele. Hoş. Ama oyun boğuna Maksum Hacım kam şunda bir narsani bizge davamlı ta'kidlaydigini biz şu Şarq Türkistan azadlık ve mustaqillik üçün to'qim harakat qilamiz deyotganimiz biz to'rt turlik sohada kuchli bo'lishimiz kerak. Bunun birincisi iqtisodiy jihatdan kuchli bo'lish, ikkinchisi şu siyosiy jihatdan bir kuchli bo'lish, buning uchun bir siyosiy markaz qurish, uchinchisi tashviqot jihatdan kuchli bo'lish. Teşviqat jihatda biz xalqarалық seviyaga yetgan vaqtimizda bizning masalamizni xalqaralashtirg'ili va xalqaralashgandan keyin dunyo kun tartibiga kelib bu masalada Xitoyga bosim ishlatilib bo'lganligini bizga ta'kidlaydi. Istiqlol televiziyasining shu maqsadni ko'zda tutib shunday boshlatgan. To'rtinchi nuqta bo'lsa bir milliy armiya, harbiy qo'shin bo'lmasa har qanday bir millatniki kuchi bo'lmaydiganligini. Şu dört sahada çokum biz güçlenip şu tayyorligimizni aşışdagi vaqtimizda andaki biz düşman bilan tan qurup taqobil turib harakat qilib bo'ldi degan planlari botdi. Buni bir qismini ijro qilib qilgan bo'lsa, bir qismlarini ijro qilolmay shu arzu armon bilan ketib qoldi. Biz albatta Maksum Hacım kamniki shu planlarni, shu g'oya maqsadlarni yetkazish uchun qo'limizdan kelishicha kirişimiz, bununla ortak aradan nurgun kırındaşlar var. Bir davanı yürütmek asan emez. Aşağıdan şunda keç gündüz demek, hardım tadım demek. Bütün arkanda kıyınçılık olsa, koldan kelişe el kılıç tirişip aynı kegen. Bizim elbette şu jarayanda nurgun neslen öğrengen. Çok neslen bilmegen olsak aşağıdan ki ustazımızın ki yol gösterişi, şunu bağın emeli hareketlerini görgendikten bu meseleler manda hal kılsak bo'lgan, ma meseleler kıyınçılık duch kelganda onun çağrısı mavi ekanligini tushunishlardan narsalarni o'rgangan. Shuning uchun ba'zi o'ziniki ijro qilib o'tib keyin to'xtalib qolgan xizmatlar bor. Buni bundan keyin inshaalloh davom qilamiz deb qarayman. Bo'libmi shu insonlar bilan bo'lgan munosabatda teşkilatlarla bo'lgan munosabatga belki ahamiyat beradi. Biz yolg'iz ish qilmaymiz. Biz cho'ng bir jamoatga aylansak, cho'ng bir tashkilotga aylansak, undan keyin bütün qiyinchiliklarni hal qila olamiz deb mayli normal bir inson bo'lsin, ko'rishga kelsa alohida vaqtni chiqarib
samimiylik bilan uning so'zini tinglab, ona yo'l ko'rsatib, maslahat berib, shunda ma'atdi. Teşkilatlar bilan bo'lgan munosabatga ahamiyat berdi. O teşkilatning qanday ideologiya tushunchasiga qaramasdan Xitoyga qarshi bir harakat qiladigan bir tashkilotlar bo'lsa, unga jiddiy ahamiyat berib, shu tashkilotlar bilan hamkorlik qilishni, shular bilan birlik xizmat qilishni, shular bilan o'rtaq bir dushmanga qarshi turishni tashabbus qiladi, ham shunga ahamiyat berib keldi. Bizning keyingi bosqichlarda bu jihatda biroz xatoliklar yuz bergan bo'lgandi. Shu sababdan biz men bu yangi dönemde birinchi biz shu kamchiliklarni tuzayli degan bosqichda bir qadamni bosdik. Bu qadam bo'lsa, shu Turkiyadagi Sharq Turiston nomidagi Uyg'ur nomidagi shu tashkilotlarni bir araga to'plash va ular bilan hamkorlik ichida o'tashni birinchi qadam bo'lib boshlagan bo'ldik. Shuning uchun biz bir qancha qadam ular bilan to'planib qildik. Shundan birga bu qatam onun birinchi kunsida namoyishni birlikda o'tkazdik. Hamkorlik ichida hammalar o'rtaq sohibxon bo'lib, yana bir tashkilot oldiga chiqib men qildim demasdan, hammamiz o'rtaq bir shaklda shunda o'tkazdik. Bundan keyin bu suhbatni shunda davomlashtirib, Sharq Turiston da'vosi uchun hamkorlik ichida birlik xizmat qilish to'g'risida hammalar o'rtaq bir fikr kelgan bo'ldik. Yana undan boshqa sohalarda yana albatta kamchiliklarni to'g'rilab nashqa erishyapmiz. Boshqa turk tashkilotlar bilan bo'lgan aloqani kuchaytirishga, ularning Sharq Turiston masalasiga ko'ngil berishga yo'l ochish uchun qo'limizdan kelishcha erishyapmiz. Aslida bu to'g'rida planlarimiz ko'p, ammo ba'zan vaqt yetishmaydigan ahvol bo'ldi. Ba'zan albatta biz buni kecha kunduz chepib shu masalalarni hal qilishga, shu Sharq Turiston masalasini bir baldaq bo'lsin yuqori ko'tarib, bir qisqa vaqt ichida ko'p natijalarni qo'lga keltirish uchun kirishimiz deb shunday bir planlarni tuzayapmiz. Ko'p rahmat. Ko'p rahmat.